Birbirler Olmalık şehrinde OKMK Metallurg'dan üstün geldi. OKMK Metallurg'a boy verdi. Metallurg safardan galiba bilen o'yin bilen raqobatga kirisha oladigan bas guvohi bo'lishimiz mumkin. Sug'diyona 4-3-3 taktik sxemada o'ynaydi. Markaziy hujumchi baribir yolg'iz bo'lishi mumkin markazda, lekin qanotdagi futbolchilar ham hujumga moslashib to'p suradi. Paxtakorda 4-4-2. Do'stlar, Cheran hujum ortida bo'lsa, bu jamoada hujum markazida bugun biroz o'zgarishlar ham kuzatilishi mumkin. Nima bo'lganda ham biz jamoani joylashuvini o'yin boshlangach futbolchilarni harakatlaridan keyin bilib olamiz. Mana bu inson haqida gapirib o'tdim. Ivan Boshkovich ajoyib murabbiy, yaxshi taktik mutaxassis. Paxtakorga qarshi jamoa FIFA kunlarida juda ko'p uzoq vaqt tayyorgarlik ko'rdi. Boshkovich Nobuxorni yengdi. Jizzaxda kechgan oldingi o'yinda. Shuning uchun muxlislarni bugun Paxtakorni ham Suvdiyona mag'lub eta olishiga bo'lgan ishonchi Jizzaxda kuchayib ketyapti. O'yin oldidan bunga guvoh bo'ldik. Demak, qadrli do'stlar, barchamiz katta qiziqish bilan kutayotgan o'yin boshlanmoqda. Bahsni mezbonlar boshlab beradi. Juda mas'uliyatli o'yin desak, mubolag'a qilmagan bo'lamiz. Soatlarni to'g'rilab oladi. Hali 1,5 daqiqa bor o'yin boshlanishiga do'stlar. Maksim Shatskix bizga namoyish etilyapti. Xuddi mana shu kayfiyat Paxtakor o'yinida ham aks etyapti. Ya'ni asabiylik bor. Chunki Alayinga qarshi Toshkentda Osiyo Chempionlar Ligasida guruhdagi birinchi o'yinda jamoa yirik hisobda mag'lub bo'ldi. Jasur Hasanov uchrashuvni mana shu tarzda kuzatib boradi do'stlar. Bugun jamoaga yordam bera olmaydi. Demak, o'zi oson bo'lmagan, gap boshqa uchta ham emas. Hozir Paxtakorni peshqadam bo'lsa-da Kubokdan chiqib ketganligi, Chempionlar Ligasini omadsiz boshlaganligi, nisbatan Nobahor Hilol bilan zo'r o'ynab ijobiy natija qayd etganda, Nasaf safarda g'alaba qozonganda Paxtakor uyda mag'lub bo'lganligi ana shu jamoani kayfiyatiga biroz ta'sir qilgan bo'lishi mumkin. Lekin boshqa musobaqalar va futbolda baribir turnirlarning farqi bo'ladi, unga yondashuvining ham farqi bo'ladi. Va boyagi fikrimni ham yakunlab qo'yaman do'stlar. Boshqa ko'ramiz Hamdamov to'pni boy berib qo'ydi. Suvdiyona katta tezlik namoyish etishi mumkin hozir. Qadrli do'stlar, birga bir vaziyat yuzaga keldi, zarba. Va qanday qilib hozir Samandarjon Mavdan qo'lib darvozabonni o'ziga tepyapti. Oyog'iga. Va o'ziga kelib olish qiyin bu epizoddan keyin uni. Imkoni bo'lsa mana shunday vaziyatlarda o'sha futbolchini holatini bizga namoyish etsa ham tashlarimiz juda ham yaxshi bo'lardi. Qarang, birga bir vaziyatdan foydalana olmayapti. Shu qadar yaqin kelib ham to'g'ri tepish mumkinmi? O'zi uchun hudud yaratdi. Zarba pozitsiyasiga chiqib bordi, tepdi. Buni oldingi vaziyatda menimcha Mavlon Qulovda balki endi variantlar ko'p. U yosh bo'lganligi uchun qarshi quvvati Paxtakor darvozaboni biroz bosim ham bo'lgan bo'lsa ajab emas. Do'stlar. Boshkovich futbolchilarga to'xtalishdan foydalanib ko'rsatmalar berdi. Markazi oralig'ida edi Mavlon Qulov. Katta masofani bosib o'tib chap oyog'ida gol urib ketyapti. Mana to'pni Dorif unga oshirdi. Mavlon Qulov mana shu joyda tezlik qo'shdi. E'tibor bering. Paxtakor himoyachisi ulgurmadi. Darvozabon zarbani qaytara olmadi. Va Suvdiyona hisobda oldinga chiqaratib qo'ymadi bu gol. Jamoa hujumga o'tdi. Oldinga borishda davom etgan Suvdiyona hujumchisi Samandarjon Mavlon Qulov raqib darvozasini ishg'ol etyapti. Suvdiyona olg'a. Asl muxlislar. Ular bayram qilishyapti. Mana to'pni egallab olgan payti jarimadan orasida ko'proq gapirsa kerak. Shatskixning gaplari juda ko'p. Va juda ko'p narsani o'zgartirish ham kerak. Tanaffus vaqti Paxtakor o'yinchilar gap eshitadigan bo'ldi. Futbol bu. O'yinni qutqarib qola oladimi sherlar yo'qmi? Suvdiyonachi bugun yutadimi?
chempionatda Paxtakorni yaqqol boshqalardan qochib ketishga qo'ymaydimi? Bu bilan boshqalar olqishiga ham sazovor bo'ladimi yo'qmi? Buni ikkinchidan endi ko'ramiz, tanaffus. Har bir o'yin muhim. Bugun esa Sug'diyona jamoani birinchi taymdan keyin Paxtakorni mag'lub etdi. İkinci taymga start berildi. Va ko'ramiz qanday kechadi bu yog'iga. İçkariga kirib borildi, yuqoridan to'p boshirildi. Sayfiyev qutqardi. Qahramonov burchak zarbasini amalga oshiradi. Sug'diyonaning hujumlari xavfliroq ko'rinish olyapti. Paxtakor esa hisobni tenglashtirishga yaqin zarba yo'llandi. Xavfli ozgina noaniq. Hoji Akbar Alijonovga mag'lubiyat yoqmaydi, bilamiz. U hozir yaxshi zarba berib ko'rdi. Noaniq ketdi zarbasi. Endi oddiy qabul qilish asl Asadiy muxlislarda qiyinroq kechadi. Lekin buni tushunish kerak demoqchiman. Futbolda Hamdamov birga bir chiqib bordi, zarba berdi, darvozaboni ushlab oldi. Mana shu nuqta eng ko'p hujum uyushtirilayotgan nuqta bo'lib qolyapti. Hamdamov kirib borgan nuqtadan kirib borib Mavlonqul gol urgandi birinchi taymda. Xuddi shunday kirib bordi do'stim, faqat uning zarbasi boshqacha bo'ldi. Pastdan tepdi. Darvozabon ushlab oldi. Demak, Kimmi Merk bu safar yana qahramoni baldab o'tdi, darvozabonni to'xtatdi, zarba berdi. Top darvoza chizig'iga yaqin qaytarildi. Shovqin oldinga bormoqda, yaxshi kirib borishdi. Zarba! Hoji Akbar Alijonov. Butun stadion gol bo'ldi deb o'yladi. Hoji Akbar zo'r tepdi. Butun Farg'ona, butun Namangan, butun Qashqadaryo ko'rayotganlarda endi shu. Mana shu o'yinni kuzatayotgan o'sha muxlislar o'rnidan turib ketdi hozir. Keyin qaytib o'tirishdi. Qo'llarini ko'tarib qaytib o'tirishdi. Boshlarini changallab emas. Chempionlik poygasida qatnashayotgan jamoa muxlislari haqida gapirdim. Ha, bu o'yinni nafaqat Sug'diyona yutyapti, bu o'yindan yutyapti. To'pni qaytara olyapti. Hozircha jizzaxliklar penalti. Penalti. Juda ayanchli tugaydi agar gol o'tkazib yuborsa Sug'diyona. Bu penalti nuqtasi VAR'ni kutmasdan belgilandi. Lekin penalti degani 100% gol degani emas. Hali muxlislar baqirib yuborib hozir tribunalarda hakamga e'tirozlar bildirishyapti. Menimcha penalti bor edi-yu, qarang. Qani nima bo'ldi? Xo'sh. Yaqinroq. Hop. Hamrobekov keldi, to'sib qolmaydimi Xolmat? Hop, mana Sayfiyev. Yo'q, VAR ko'rib chiqish kerak buni, men nazarimda. Ko'rib chiqmaydimi VAR? Qani? Tepdi, topni emas, oyog'iga tepgan, ha? Ha, oyoqqa tepgan. Yana bir marta ko'raylik. Bu kadr aldadi. Bu kadr aldadi. Nargisi oyoqqa tepgandek ko'rindi. Topni tepdimi? Bunisida mana oyoqqa yaqqol tepyapti. Ikkinchi yaqinlashtirilganda oyoqqa tegmagandek ko'rindi. Bu yerda keling, men hakam 1 metrcha yaqin turganda biz kadrda takrorlavqada baribir kameramiz uzoqdan olgan. Hakam o'sha nuqtaga 1 metr masofada turgandi. Abzori zo'r edi. Shuning uchun bu yerda e'tiroz bildirmaymiz. Penalti belgilandi. Do'stlar, qiyin o'yinda Paxtakor bir ochko bilan qaytishi mumkin. Hisob tenglashishi mumkin. Polat Xo'ja gol urdi, barobar. Qoldorxonov hammasini chiroyli bajardi. Shunday murakkab o'yinda Qoldorxonov gol urdi. Topga tekkanda top qaytib ketardi, oyoqqa tegdi-yu. Bu kadrda yerga tepib oldi-ku Javohir. Xullas, bu endi hakamlar qo'mitasi tomonidan ko'rib chiqilib, keyin izoh beriladigan epizod.
bu Akhror Rizqullayevni faoliyatiga balki ta'sir ham qilishi mumkin agar xatolarni kuzatib boradi. Do'stlar, jamoa bo'lib kuzatishadi. Sug'diyonada imkoniyat, zarba ushlab oldi quvvati to'pni. Berilgan bo'lsa penalti. To'g'ri berilgan bo'lsa unda Paxtakor haqli durangni qayd etgan bo'ladi. Do'stlar, shu nuqtada zakta. Shunday o'yin bo'ldi. Bu o'yin uchun tomonlarga rahmat. Shu nuqtada xayrlashamiz. Transferlar rejissori Bobur Jumayev, sharhlovchi Abdulla Nurmonov. E'tiboringiz